biron marta hech kimdan masalan palon berasan, palon pul berasan degan narsani mutlaqo aytmaganlar. Bu narsani o'zlari ma'ruzalarida ham juda ko'p marta aytganlar. Biron marta masalan biz hali yosh bo'lganimizda ham shuni o'zlari aytgandilar menga. Biron marta birovga falon narsa berasan, faloncha berasan degan narsa bo'lmagan. Mutlaqo bo'lmagan. Unaqa ta'magirlik mutlaqo. U narsa masalan bu o'sha ehson qiladigan odam bir narsa ko'tarib keladigan bo'lsa ham masalan mana shu narsani olsangiz desa yo'q men olmayman degan joylarini o'zim juda ham ko'p marta ko'rganman. Masalan odamlar zaklat degandek qiladi-ku. Vohli mana shu borsangiz shu kuni borsangiz inshaalloh boramiz. Alloh nasib qilsa boramiz. Birovlar ishonmasdan masalan borarmikin boshqa narsa qilmasin degandek ehtiyotini qilib qo'y deb masalan birov bir narsa berib ketgan degan joylarini ham ko'p ko'rganmanda juda ham ko'p bo'lgan masalan shunaqa odamlar. O'shanda masalan juda qattiq anaqa qilib olmasdilar. Birovlar aytadigan bo'lsa ham nechi pul bering deydigan bo'lsa hattoki jahllari chiqib ketadi. Men bormayman unda degan joylarini ham eshitganmanda o'zim. Bormayman man unaqa deydigan bo'lsangiz. Mutlaqo men birovdan bir narsa so'raganlarini men bilmayman, eshitmaganman. O'zim mutlaqo hech kimdan. Biroq